Bugun ikkita необычный пати bo'ladi. Birinchisi milliy пати, ikkinchisi Dilimini tug'ilgan kuni olov пати. Xo'sh, birinchi пати ga milliycha kiyinib borish kerak edi, а ikkinchisiga 15 asrdagi. Bilasizlar, menda bunaqa kiyimlar yo'q, shuning uchun kiyimlarimni onam tikib berdilar. Всё, man красавица уже tayyor, ko'rib baho berishinglar mumkin. Oxirgi marta hamma qizlarni bunaqa milliychada ko'rganimni umuman eslolmayman. To'g'risini aytsam, вообще boshqacha bo'lar ekan. Hamma qizlar bir-biridan chiroyli. Mana o'zinglar ko'rdinglar, уже man ikkinchi пати ga kech qolayotganim uchun tez-tezliklar botdan surdim. Vaqtim juda ham kam bo'lgani uchun mashinada kiyimimni almashtirishga to'g'ri keldi. Oyog'imga nima kiyishni bilmadim-da, keyin tepib qoldi. Kalish topdim. Максимально har bir detalga ahamiyat berishga harakat qildim. O'ylaymanki, o'xshadim. Всё, onash tayyor. Ichkariga kirganimda man 15 asrga tushib qoldim deb o'yladim, chunki hamma chin yurakdan harakat qilibdi. Hamma bir-biridan judayam chiroyli. Olov, olov sizlar bilan olov. Kechqurun soat 2 bo'ldi. Пати tugadi, lekin bizani energiyamiz tugagani yo'q. Bir soat keyin blogerlar bilan biza mafiya o'ynadik. Va nihoyat uyga borib, комфортный kiyimlarimni kiyib uxlashga yotdim.